Mana, qizlar, DAK dasturxonlarimiz yana keldi. 180ga 140 razmerda. 230ga 140lariyam bor. Mana shunaqa gullari keldi. Mana лимончик rosa ko'pchilik so'ragan. Mana bu yangi keldi, tagi молочный si. Yangi guldan mana bu keldi. Shu rosa chiroyli. Menga o'zimga rosa yoqdi mana shu ham. И mana shu gulni qaranglar, qanaqa chiroyli 3D ekan. Mana bu tagi havorang ham rosayam ko'pchilik so'ragan. Mana bu gullar bor mana. И undan tashqari buni ba'zilarini katta razmerlari ham bor. Hozir mana ochib ko'rsating deganlar rosa ko'p edi. Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, o'zi hammasini ochilgan rasmlari bor. Qaranglar, mana buni qanaqa chiroyliligini. Вообще asal ekan.